Endi nima qilamiz, Rustam aka? Gapirsangizchi, gapiring, Rustam aka. Jim turibmiz, ovozingni o'chir. U ayol o'lib qolgan bo'lsa-chi? U ayolni haligi yosh bolasi ham bor edi. Nima qilamiz? Hozir ovozingni o'chirmasang, o'zim seni o'ldiraman. Tushundingmi? Ovozingni o'chir. O'chir ovozingni. O'chir. Bo'ldi. Rustam aka, Sal o'ylab olishimga ber, iltimos. O'ylab oling. Yuring, iltimos, Ey! qaytib boraylik, qaytib boraylik, iltimos, Rustam aka. Ha, Boraylik. Boramiz, boramiz, boramiz. Faqat sen borasan, tushundingmi? Men emas. Nima? Men qanaqa qilib boraman, Rustam aka, qo'rqaman. Rulda men bo'lganman, qanaqa qilib boraman? Eshit. Sen borishing kerak. Borib, vaziyatni bilib menga telefon qilib aytasan. Men ungacha dadam ko'ndirib turaman, bo'lmasa ikkalamiz ham qamalib ketamiz. Tushunyapsanmi? Tushundingmi meni? Bo'pti, men ketdim. Telefon qil. Bolacha o'libdi. Onasini ham ahvoli og'ir ekan. Tabriklaymiz! Tabriklaymiz! Rahmat. Rustamjon, tabriklayman. Tabriklaymiz. Bor, tabriklayman. Tabriklayman, o'g'lim. Ko'rdingmi? Muborak bo'lsin. Umri uzoq bo'lsin. Dada, men odam o'ldirib qo'ydim. O'g'lida. Qaranglar turishini.